Beşinci kısım. Aldingi kısımda. Yarım saatten keyin samolyotimiz Dehli aeroportidan ko'tarildi. Davomi bor. Bu yerda ham qadrdon bir oila bilan do'stlashganimdan xursand edim. Bir necha marta miyam toliqib, biroz mudrab oldim. Keyingi 2 kunda taassurotlar juda charchatgan edi. Samolyotda biroz mizg'idim. Styuardessalar ovqat tarqatayotib uyg'otishdi. Opa, sizga qaysindan? Tepamda jilmayib turgan qizning o'zbekcha gapidan xursand bo'ldim. O'zimizni oshdan bering. Ovqatlanib bo'lgach, sharbat ichib, o'rindiq orqasidagi gazeta jurnallarini tomosha qildim. Deyarli hammasi inglizcha. Nega bu tilni o'rganmagan ekanman? Imkon topsam, har kun 10 tadan so'z yodlayman. O'zimcha niyat qildim. Qizaloqimni ham ingliz tili mutaxassisligi qilib tayyorlayman. Dunyoni qaysi tomoniga borsang, shu tilga ro'para kelibsan odam. Axir, hindistonliklardan qayirmaskan. 19. asrda Hindiston Angliyaning mustamlaka davlati edi. Shu sababli bu yerda 7 yashardan 70 yashargacha hamma ingliz tilini yaxshi bilardi. Ammo ittifoq yillarida biz ham Rossiyaga qaramadik. Nega biz rus tilida ham kuchli emasmiz? Har xil xayollar bilan samolyotdan tushib, bojxonaga yetib keldim. Yukim bo'lmagani uchun 2 daqiqadayoq o'tib ketdim menimcha. O'sha paytda kaltagina bir ayolning bojxona xodimiga yolvarib turganini ko'rib hayron qolgandim. Singlim, yukingiz yo'q ekan, mening bitta sumkamni o'tkazib bersangiz bo'lardi. Birovning omonatiga javob bera olmayman, uzr deya javob qaytardim. Bojxonachi xizmatchilarining topqirligini qarangki, menga iltimos qilganidan biroz vaqt o'tib, hind qo'g'irchoqlarini operatsiya qilib, ichida bekitib olib o'tayotgan oltin buyumlarini topib olishibdi. Haligi savdogar, ayolning qarmog'iga ilingan bir yo'lovchi, bu mening sumkam emas, ana xotinniki deganda, uni ham alohida izolyatorga olib ketishdi. Meni ham boshimga shu ahvolni solmoqchi edim-a, bu boyvachcha xotin deb o'zicha to'ng'illab aeroportdan chiqib vokzalga o'tdim. Chipta olib vagonga chiqdim. Endi ko'nglim xotirjam bo'ldi. Kupeda 2 erkak, 1 ayol bor ekan. Joyim tepada ekan. Operatsiyadan chiqib kelayotganini eshitgan yigitlardan biri o'zining pastki joyini berdi. Uxlab qaytdim. Ertasi soat 9 larda uyga yetib keldim. Nihoyat uyimdaman. Qo'lini ochib, uylarni kalitini izlab topdim. Eshiklarni ochib shamollatdim. Opamga qo'ng'iroq qilib uydaligimni bildirdim. Birozdan keyin jigarlarim birin-ketin kela boshlashdi. Munavvar opam qizalog'imni olib kelgan edi. Bola jonim ozib qolibdi. Quchog'imga singib ketdi. Sochlarimni silab, "Endi ketib qo'ymaysizmi?" deb so'radi. "Ketmayman qizim, seni tashlab ketmayman." "Ketib qolishku ana." Doktorga bordim qizim. Ayanga savol berib charchatma qaqildoq. Jigarlarimdan aylanay. Uy to'lib o'tirdik. Biri uni, biri buni olib kelishgan. Ovqat pishirishgan, dasturxon tuzashgan. Urungimiz qizib ketdi. Ularga har bir narsa qiziq tuyulardi. Bayram Oxunning oilasi. Qizlari bilan tushgan rasmlarimni ko'rib, u yoqda ham o'zbeklar bor ekanmi deb hayratlanishdi. Bobur shoh bilan birga borib qolgan o'zbeklarni avlodlari bo'lsa kerak, xulosa qildim. O'zbek dunyoning hamma tomonida bor. Opalarimga yaltiroq xarir ro'mollardan olganim yaxshi bo'lgan ekan. Ko'ngillariga yoqdi. Malikaga olgan sovg'amni hamma tomosha qilib xursand bo'lishdi. Kechqurun jigarlarim tarqalishdi. Uyda qizalog'im bilan yolg'iz qoldik. Qizalog'im ikkimiz rosa anorxo'rlik qildik. Buving, tushimda anor berdilar. Malikaga obora ber dedilar. Buvimni ko'rdingmi? Ha, buvingni tushimda ko'rdim.
Senga salom aytdilar. Malika aqlli qiz bo'lsin, dedilar. Xo'p, men to'polon qilmadim. Xolam sizga shunaqa dedilar-da. Men faqat sizni ko'rgim keluvdi. Qizimni quchog'imda uxlatdim. Keyingi kunlarning taassurotlari meni uxlashga qo'ymadi. Qiladigan ishlarimni o'ylab tonggacha o'tiribman. Duolarni o'rganaman, namozga kiraman. Endi faqat savob ish qilishga harakat qilaman. Xatolarimni tuzataman. Alloh huzuriga begunoh bo'lib borishim kerak. Bu operatsiya umrimni uzaytirish uchun qilindi. Baribir bir kun o'lamiz. Shuning uchun hozirdan tayyorlanishim kerak. Ertasi ertalab qizimni bog'chaga olib borib, ishxonamga o'tdim. Mehnat otpuskimni yana 3 kuni qolgandi. Hamkasblar mening Hindistondan qaytganimdan xabardor ekanlar. Hammasi tabriklashdi. Bu yog'iga o'zimga qarashimni, ehtiyot bo'lishimni, yana bir nimalarni ta'kidlashdi. Ular bilan biroz gurunglashib, yana 2 kunda ishga chiqishimni aytib, uyga qaytdim. Eski shaharda yashayman. Ko'chalar tor bo'lgani bilan hovlilar keng. Baland devorlar bilan o'ralgan. Bizdan 2 uy narida Karomat momo yashardi. Anchadan buyon ko'rinmayotgandi. Surishtirsam, kasalligini o'rindan tura olmayotganini aytishdi. Uyda ovqat pishirib, ozgina shirinliklar bilan momoni so'rab bordi. Yonida nabirasi bor ekan. Aslida kampir yolg'iz yashar. Yolg'izgina o'g'li xotini bilan boshqa shaharga ishga ketgandi. Qayerlardan kun chiqib, momoni yoniga navirasini qo'yibdi. Nevara o'g'il bola. 9-10 sinflarda o'qisa kerak. Qulog'iga naushnik ildirib, ashula eshitish bilan ovora. Mening kirganimdan ham bexabar edi. Assalomu alaykum, Karomat yangi, yaxshimisiz? Salomat, Norgulni qizimisan? Kel, kel. Va alaykum assalom. Ha, Norgul momoning qiziman. Yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Oyog'ingiz og'rimayaptimi? Ey bolam, qarichilik. Oyog'im og'rimagan, kun qo'lim og'riydi. Belim og'riydi. Xullas, og'rimagan joyim yo'q. O'zing yaxshimisan? Yangi issiqqina mastava pishirgandim. Olib chiqdim. Istasangiz qatiq solib beraman. Yeb oling, issiqligida. Umringdan baraka top qizim. Hozirgina Jamshidjon kartoshka qo'rib keltirdi. Yeyolmadim. Sizga suyuq osh foydali, oling. Men Karomat momoga ovqatni yedirdim. Issiqqina choy qo'yib berdim. Choy ichmayman, javobi bor. O'zim bundan so'ng sizdan xabar olib turaman. Hindistonda operatsiya qildiribsan, endi tuzukmisan? Nafsi biroz orom olgach momo so'radi. Ha, rahmat. Operatsiya yaxshi o'tdi, mana yuribman. Momoni ko'nglini olib 10 daqiqacha gurunglashib o'tirdim. Bechora alqab qolibdi. Uning navrasi o'zi yeydigan ovqatlarni momoga berib ichini qotirib yuborgan ekan. Rahmat qizim. Umringdan baraka top. Tuproq deb tutganing oltin bo'lsin. Oltin boshing omon bo'lsin. Hech qachon yomonlikni yuzini ko'rmagaysan, ilohim. Ko'nglim kengayib ketdi. Momoning duosi menga qanot bag'ishlanganday edi go'yo. Uyga kelib, marhum onamdan qolgan sandiqni ochdim. Ichida namoz o'rganish kitobi borligini bilardim. Olib, ancha vaqt o'qib o'tirdim. Bir oyatni yodladim. Xudo yo'l bersa, namozga kiraman deb qat'iy qaror qildim. Oyatlarni yodlay boshladim. Bir kunda bir dona. Bir oyda namoz uchun zarur hamma oyatlarni yodlayman. Biroz dam olib, qizimni bog'chadan olib qaytdim. Hayot shu ekan. Ajalingiz to'lmasa, o'limni og'zidan qaytarkanmiz. Ajalingiz to'lsa esa bir oyoq toyishi bilan o'lib ketgandi oyim. Sabab bahona o'lim uchun topilar ekan.
Men dunyoga qayta kelgandim go'yo. Hayotimning yomon, qorong'u qirralari bundan keyin takrorlanmasligi uchun intilishim kerak edi. O'z umrimni, o'zimni baxtli, baxtiyor his qilish esa o'z qo'limda edi. Kundaligimdagi eski yozuvlardan birini o'qidim. O'zini kim deb o'ylaydi bu ayol? Hammadan zo'rmi? Dunyoda zo'r odam yo'q. Odamni yaratgan Allohim zo'r. Boshqa hech kim. Hozir profilga kirib bir sharmanda qilayki. Yozuvlarni o'qib uyalib ketdim. Rostdan ham o'zim tanimagan, mendan yoshi anchagina ulug' bo'lgan bir ayolning profiliga kirib, muhabbat haqidagi she'rini ostiga bor zahrimni sochgandim. Sen o'zi kimsan? Qachon qarasa ishqiy she'rlar yozasan. Fohisha, bu yoshingda senga faqat Xudoga yolvorib, gunohlaring uchun tavba qilish zarur. Alloh marhamatli, seni kechirsa agar deb yozgandim. Bu ham yetmagandek, o'z do'stlarim bilan chat uyushtirib, bu ayolning profilini zabt etdik. Deyarli 15 kishi baravariga hujum uyushtirdik. Haqoratlar, tuhmatlar yog'dirdik. Sharmandali rasmlar qo'yib, shular sensan degan gaplar qildik. Axiri ayol bizni qora solib qutuldi. Xo'sh, ayolning aybi nima dedi? Bu haqda ko'p o'yladim. Bu ishni men boshlagandim. Aybi mendan ko'pligida edi. Men gunohimni yuvarkanman, eng avvalo shu o'zim tanimay haqorat qilgan ayoldan kechirim so'rashim shart edi. Kechirim bilan ish bitmasdi. Maqola yozib chiqishim kerak. Ayolni ko'nglini olishim kerak edi. Bu men uchun pastlik edi. Baribir qilishim kerak. Shaxsan ayolga murojaat qila olmasdim. Chunki qoradaman. Do'stligida yo'qman. Lekin saytda u ayolni tanimaydigan, bilmaydigan bo'lmasa kerak. Do'stlari ham ko'p, deyarli 15 mingta. Obunachisi undan ko'p, 12 mingdan ortiq. Bu degani uning yozganlari shuncha odamga yetib boradi. Uning ijodini shuncha odam o'qiydi degan edi. Mening o'z obunachilarim esa 45 ta. Ular o'z do'stlarim. Xo'sh. Shu paytgacha odamlarga nima bera oldim? Birgina u ayolmas, boshqa ham ijodkorlarni profilga yozganman. Qancha osmonda uchsang, ham baribir yerga o'liging tushadi. Tuproqqa tavaf qil, ertaga shu tuproq seni bag'riga oladi deb. Natijada ijodkorlar mendan uzoqlasha boshlashdi. Ular meni g'arazgo'y, o'zidan boshqa iste'dodiga ishonmaydi deyishibdi. Bu gapni eshitgan do'stim kelib xabar berganda rosa jahlim chiqqan. O'sha gapni aytgan odamni tit-pitini chiqarganman. Ammo men o'z gaplarimga birgina javob olgan edimki, betimga shapaloq bo'lib tekkandi. Senga va senga o'xshaganlarga javob xayf. Qancha g'ibatimni qilsangiz, shuncha gunohim to'kiladi. Qancha ortimdan tosh otsangiz, iroda, sabr, bardoshim shuncha sinaladi. Barakalla, davom etaveringlar. Boshqalarning gunohini ham o'zlaringizga olaveringlar deb qoraga qo'ygandi. Xullas salomat, salomatxon bo'lib, saytda ham ancha ishlarni qildim. Bu kech qaradimki, bironta tuzuk she'rim. Maranda tuzuk hikoyam yo'q ekan. Xo'sh, men nimamga kirildim unda? O'ylab o'yimga yeta olmasdim. Do'stligimdagi ayollardan biri o'sha birinchi ayolning do'stligida bor edi. Do'stligida borgina emas, singlisidek hurmatini ham qozongan edi. Ayni paytda meni ham dugonam edi. O'ylay-o'ylay dugonam bilan gaplashdim. Ikkimizni gaplashtirishini so'radim. Kechirim so'ramoqchiligimni, menga ustozlik qilishini iltimos qilmoqchiligini aytdim. Dugonam rozi bo'ldi. Avval gaplashib ko'raychi, sen oshirib yuborgansan, gaplashishga rozi bo'lmasligi ham mumkin dedi. Bundan keyin faqat yaxshilik qilaman odamlarga.
bu shiorni yuragimga yozdim. Shunday chuqur o'yib yozdimki, yuraklarim pora-pora bo'ldi. Jangni men boshladimmi, men tugatishim kerak. O'zim yoqqan o'tni o'zim o'chirishim kerak. Axir o'lim farishtasi menga nima dedi? Xatolaringni tuzat deya senga yana ozroq imkon berildi demadimi? Bu narsa xato emas. Gunoh. Tanimagan birini dilini og'ritish gunoh. Davomi bor.